Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hurmatli kanalimizga kuzatib o'tirgan muxlislar. Bugungi ko'chmas mulkimiz Urganch shahrida Gidra kollejning yonida, ya'ni Rayhon bozor. Rayhon bozor, mana bu tarafdan kelsa Rayhon bozor, yana bu yerda mashina qo'yadigan stoyankalar ham bor ekan kanalimiz hurmatli obunachilari. Mana shu ikkinchi qavatda Yevro ta'mirdan chiqqan jihozlari bilan yana oldi qismlari. Kanalımızın hürmetli abunachilari, fasad qismlari. Mana yo'lning bo'yida yaqin joylashgan yerda. Podizam akkuratniy kanalimiz hurmatli abunachilari. Bu joyimizning mulkning egasini nomerini ko'p qo'yamiz. Mulkning egasi bilan o'zi bilan bemalol gaplashaverasizlar. Mana bu eshikka demir eshik. Demir eshiklar ham qimmat eshiklardan, qimmat narxli eshiklardan o'rnatilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Girgandan koridori, devorlar bo'y eshiklar almashtirilgan. Hatto imoniy narsalar no eshikni naradan qo'yilgan ekan, ochib o'tirganda, shuning qo'rquvimizga kirmaydi u. Tak, bu yanımız oshxonasi, samozyol hojatxonasi. Ikkinchi qavatda Yevro ta'mirdan chiqqan. Shurda turgan barcha jihozlarim nima desak ekan, alohida toplanasi bor. Jihozlarim yangi, qo'yilgan remont ham yangi. Remont ham yangi qilingan jalizlar ham bor ekan. Kanalimiz hurmatli obunachilari, jalizlar ham bor. Hamma narsasi tayyor. Tak, bu yerimizda yana aytsak, gaz plita toza qo'yilgan, yangi qo'yilgan. Mana, hali paketlari bilan turibdi. Kuxunli mebellar ham yangi qo'yilgan, g'ollar ham yangidan döşelingan, devorlarimiz abo'y. Oynalari 100% plastik o'rnatilgan. Mana g'ollar ham e'tibor qilingan, g'ollar ham yangidan qo'yilgan. Tak, bu yerimiz mehmonxonasi. Fotorektor lyustralar, bellar ham g'ollar ham döşelingan, devorlarimiz abo'y. Perdeler qistilgan. Bu yerda barcha jihozlari bilan bir narsa ma'lum ketilmaydi bu yerda. Tak, bu yanimizda balkoni bor, zakritый balkonga ega. Bu yana ham ana nima deydi? Hamma narsasi devorlarimiz shumga izolyatsiya qilingan, ustidan plastik o'rnatilgan, jalizalar qistilgan, ajoyib bo'ldi. Ajoyib bo'lib turibdi yana. To'g'ri kirib yashaladigan. Bu yerimiz pol ekan. G'ollar ham döşelingan. Bu joyimizda yana bir aytaman, mulk egasini nomerini ko'p qo'yamiz, mulk egasi. Bu yerimiz spalniy. Mana bu yerimiz spalniy. Bu yerda spalniy mebellar hamma shu yerda qoladi, komplekt. Bular ham yangidan qo'yilgan ekan. Mana kanalimiz hurmatli obunachilari, bugungi ko'chmas mulkimiz Urganch shahrida yo'lga yaqin yerda, ya'ni yo'lning bo'yida desam bo'ladi buni. Mana shu yerlarni e'tibor qilinglar. Spalniyalar ham ajoyib spalniyalardan o'rnatilgan. Mana polni komplekt, polni 100% tayyor, to'g'ri girib yashaladi u. Kiyimga chakmay kelib turib, qozon tovoq qozoningizga kelib to'g'ri yashaladigan kanalimiz hurmatli obunachilar. Yana bir aytaman. Alohida toplanib o'tilgan g'olib, palos, perda hamma narsa 100% tayyor. 100% remontdan chiqqan, 100% jihozlari bilan. Barcha jihozlar qoladi shu yerda. Alohida toplanlar ham bor, aytildi. Bu joyimizning narxini ekranda yozib qo'yamiz. Mulk egasi bilan bemalol gaplashaverasizlar.